Kimni yo'qdir otasi, savlati yo'q, shahdi yo'q. Kimni yo'qdir onasi, davlati yo'q, baxti yo'q. Kimni yo'qdir farzandi, ismi bor u soni yo'q. Kimni yo'qdir dilbandi, jismi bor u joni yo'q. Ujma aytmoqchiman, ey odamzod, o'tkinchi bu dunyo ichida dunyo izlama. Bu foniy dunyo ichida ma'no izlama, abadiy qolmoqni bunda ko'zlama. Yaxshilik qil, yaxshilik qil, yerda qolib ketmaydi. Hech kim topganini olib ketadi. Dardlarga boshini egmagan, ishlagan joyini bermagan. Qashqadaryo mard o'g'lonlari, o'zbegimning polvonlari. Qashqadaryo mard o'g'lonlari, o'zbegimning polvonlari.